Diqqat Taziya. O'zbekistonda bloger vafot etdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Mittivine asoschisi Farhod Mannonov vafot etdi. Mittivine taxallusi bilan tanilgan bloger Farhod Mannonov 5-martga o'tar kechasi vafot etdi. Bu haqida ijtimoiy tarmoqlarda uning do'stlari ma'lum qildi. Mannonov 27 yoshda edi. U oilaning yolg'iz farzandi edi. Ma'lumotlarga ko'ra, u bir necha kun avval basseynda boshi va burnidan jarohat olgan. Shundan so'ng ushbu jarohat ustidan operatsiya o'tkazilgan. Operatsiyadan keyin u koma holatidan chiqa olmagan. Kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolariga va yaqinlariga chuqur ta'ziya so'raytamiz. Joylari jannatda bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat.